Havas qilishimiz kerak. Endi bo'ldi endi 70 beramiz. 99, 440. Demak, 68 50. Bulardan nima qilish kerak? Bog'lanish kerak. Ular Xudoning uyini ko'rib kelgan. Allohga shukur qilib, ha, niyat qilish kerak. Rahmatini, g'oniyatini oshirish. Oramizda yangi hojilar bor. Hojining yangi eskisi bo'lmaydi. To'g'ri. Bu eng ulug', eng muqaddas joy. Biz va siz bilan ular duo qilaveradi, siz bilan biz niyat qilamiz. Niyat xolis deydi. Bu orzu, havas hammasi niyatga bog'liq. Niyatimiz to'g'ri bo'lsa, shukurli bo'lsa, sabrli bo'lsa, o'sha narsaga biz yetamiz, Xudo xohlasa. Faqat Allohdan. Inshaalloh. Alloh o'ta kuchli, qudratli inson, kuchli shaxs. Bu odamdan kuchli shaxs bo'lmasa kerak, hammamiz bilamiz. Allohdan so'rash kerak. Farzandlarning sog'ligini so'rash kerak, kelajagini so'rash kerak. Bitta masala. Mana to'y tomosha bo'lgan. Давайте o'pkalamaylik, bir-birimizga xabar beraverish kerak. Sababi kimdir qayerda boradi, kimdir biz topolmaymiz. Mana kecha, masalan, aytaylik, Botirnikiga bordik, kimdir eshitmagan, kimdir nima qilmagan, bizning aybimiz bo'lsa, xayrlar bilan har 3-4 kun telefonlashtiramiz. Men aytolmadim. Shunday vaziyat bo'lib qoldi. Ha, boshqa bir kishi aytsa, bir birini eshitib qoladi. Bu bizning bir birimizga bo'lgan mehrimiz bu. Mana shunday mehr edik. Kimdir shu narsa chiqdi, gap, давай shuni qilaylik degan o'sha fikrga katta rahmat. O'tirib, diydor ko'rishib, suhbatlashib, tozagina, ozodagina. Lekin chiqqandan keyin mayli, kimdir kim bilan uzoq vaqt uchrasha olmagan, boshqa qilmagan, qisman yana gaplashishga ega. Qayerda o'tirsa, marhamat. Bu odamning o'ziga bog'liq. Lekin ichmanglar, bitta gap. Aroq ichmanglar. Biz aytganimizni qilinglar. Juda nozik nozik gapni aytdingiz, mana shu gapingizni ma'qullaymiz. Endi boya ichkilikni xafa bo'lmanglar, endi ichadiganlar endi ichimizda bor endi. Xafa bo'lmaslik kerakda. Bir ikki kun ichmasa narsa bo'lmaydi. Shuning uchun ha. Man demoqchi bo'lganim, yaxshi kunlar ular. Mana bu ham bir yaxshi gapni, yaxshi kunning demochasi. To'g'ri. Mana, masalan, odamlar qayerlardir shoshilib ketyapti. Ya shu jo'ralarni ko'raylik, diydor ko'rishaylik degan maqsadda. Demak, biz bir birimizni nima qilishimiz kerak? Uchrashib turishimiz kerak. Nimaga gem? Gemning shoxi bor. Bordik biz, Navoiyga bordik. Bir paytlar. Dahshat uchrashuv. Bizlarni qo'yarga joy topolmay, ular har yili qiladi. Va ketsa bir 200 ming pul ketadi. 100 ming ketadi. Zominga chiqishimiz kerak yoki bo'lmasa O'zingiz qorningizga to'laysizda. Dam olasiz. Mana hozir qanday bo'lsa, xuddi shunday общий hisob kitob qilyapti-da, bo'lyapti, beryapti. Biz ham boya gemning bolalarini xuddi shunaqa общий aytyapti, Juda ahil. aytganini beryapti shu. Juda ahil. Tashkilot dam olib, Tashkilotchiga bog'liqda. shu narsani o'zi ham Endi bardavом bo'lsa, bardavом. Gemda qizlar ko'pda, tashkilot qiladi. Endi qiz kamda bizda. Mening taklifim Ko'proq. Bir yilda bir marta. Mana shu Ikki marta qilmaymiz. Qizlar kam. Ikki marta 12 ta bo'lsa, qiz bor edi. Mana Andijondagi, Namangandagi 12 ta qiz bor edi gemda. Menda bitta taklif borda. Samarqandda bir o'tirishchilikda bo'lib qoldim. Bir 60-70 kishi borda. Ular hammasi o'z o'zim, bitta men mehmon endi. Meni endi shopir deb olib ketdilar. O'tirdik. Birinchi nonga, choyga teginishdan oldin Allohga hamdu sanolar aytar ekan. Masalan, Alloh ulug' deydi. Hamma o'tirganlar la ilaha illalloh deydi. Alloh buyuk deydi. La ilaha illalloh. Alloh mehribon va rahim. Shu Allohni qanchalar undaqalari bor ekan, bir yarim soat aytdi-da anavi molla. Molla aytib turadi. Ha, mana bu 60-70 kishi Takror. Yurakdan jonini berib shunday baqirib anavi qiladiki, men qoyil qoldim, shunday havas qildim. Bitta qog'ozga yozib, sizlarga ham bir 20 ta bo'lsa kerak deb bir olib kelay dedim. Baytini oldin bir so'ray, o'z boshimchalik qilmay, nima desam, bir 10 minut ketar vaqtimiz, 15 minut. Allohdan o'zga iloh yo'q, Allohning sherigi yo'q, o'g'il qizi yo'q, ota onasi yo'q. Shu mana shu Allohga nima yaxshi gaplar bo'lsa hammasi aytiladi. Shu ikkita so'z aytildimi, qo'lni ko'taradi, hamma o'tirganlar la ilaha illalloh. Bu o'ta kuchli duo. Buni tasbih aytib ketyapmiz, dam olishga chiqamiz. O'shanda aytib ketsangiz ham qabul. Oilaga, farzandlarga, nabiralarga juda katta endi hoji aka o'zi bu gapni aytgan. Sizlar yaxshi bilasizlar bu narsani, hoji aka ham biladi. Juda katta foydasi. Allohning ilohiy kuchi, qudrati qanchalik kuchli ekanini men bir kitobda hamma ham o'qigan. Allohda zam direktor bo'lmagan, prokom bo'lmagan. Shuni yo'q. Shuni yo'q. Bundan nachar uchastka bo'lmagan. Allohda hech qanaqa tayanch bo'ladigan narsa bo'lmagan. Bu odam sherigi yo'q. Bu naqadar kuchli, naqadar kuchli. Yozib qo'yibdi. Bu tashkilotning nechta zami bor deydi. Zemlar, giprazem, girdi, bola, texnologiya va hokazo deydi. Alloh bir o'zi-ku, barini boshqaryapti-ku. Ana. Qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Allohga baribir biz musulmon farzandi namoz o'qish shart. 5 vaqt namoz o'qish shart bo'ldi. Qoyil qolasiz, nima yangilik bo'lishini o'zingiz aytasiz. Buni o'qish kerak. Nabiralarni o'rgatish kerak. Bomdod namozidan boshlab kechgacha 5 ta sayrab ham o'tiramizki ko'chada. Bu mag'ir gaplarni qilib. Ketsa hammalar bo'lsa 20. Kim aytadi? Mahmud namoz ham bo'lardi deb. To'g'risida ilgari ko'nglingizni kelmas. Bir anaqa voy yigit edi, kerak bo'lsa domlani pasha unaqa deydi. Ya men shunda ishonganim bo'ldi bu shunda, men shunda ishonganim. Ya bu ajab. Ishonganim dedi. O'ta kuchli odam. Ma'qul aka, bu gapingiz to'g'ri. Endi bitta gapda. Mana boya aytdi, mana o'tirishni debachasi boshlandi. Yaxshi-da, mana endi o'z kecha o'tirganimizda kam-kam edi. Kim 6-7 kishi. Ha, hozir mana yanımda 20 ta. Endi mana shu o'tirishimiz bor-ku. Mening taklifim endi, har kimning fe'li har xil. Mayli, taklif. Mening mana shu o'tirishga 2 oyda bo'laman, 1 oyda bo'laman, 3 oyda bo'laman. Mana shu Botirni rais qilsak. Ha, bitta odamga hamma odam boshqarib turish kerak-da. Kotibi Qurbon. Ha, chunki hammada telefoni bor. O'zi mana shu yaqin atrofda o'zi. Ha, o'zi mana nima bo'lsa ham tozalanib keldi, avvaldan yaxshi edi. Misol mana chaqiradigan chaqirib, ishlarni bir kun emas, 2 kun oldin aytib, o'shanga 2 kun oldin tayyorlanadi. Har kimning ishi bor hozir. To'g'ri. Shu meni fikrim endi, kimda qanday bo'lsa, uni bilmayman. Yaxshi. Ma'qul. Xursand bo'ldim, o'tgan safar men yo'q edim. O'rta voqea bo'ldi. Bilasizmi mazasi. Rosa xursand bo'ldim. Eshitdim. Juda xursand bo'ldim. Kecha siz og'ir nafas oladi. Shundaymi o'rtog'imiz? O'zicha xursand bo'ldi. Men yaxshiman. Juda xursand bo'ldim. Bu madad bu. Bu unga vitamin, bu unga glyukoza bo'ladi. Yig'lab To'g'ri. Bu narsalar to'g'ri. Xursandchiligidan. Xotini ham yig'laydi, xotini ham. Shuga ham kirmaganda, shuga ham kirmagan. Endi bildirmayapti. Hamma dard ichida, lekin xursand bo'lganini yo'qlab keldi shular. Xotini ham, haligi ham bechora yig'lab. Endi Narqul endi biz bu yoqqa borganda bitta narsani meni hayratga qoldirgan narsani aytaylik. O'sha yerda Makkada 21 etajli Hilton degan gazeta yotibdi. Men 12 etajda yotdim. Shunda tepadan qarasam Ka'ba ko'rinadi-da. Televizor bor, kurga suv tushni Makkadagi haligini ko'rsatib turadi, odam aylanganini. Endi hayron qolasan-da. Bu soat 2da turaman-da bir ko'ray chiqadi, aynadan bunday qarayman-da. Endi odam bozorga kelgan-da mana shu. Uzilmaydi-da. Birov ayoqda regulirovka qilayotganda-da. Endi sen bor, sen bor-da. Bo'lmasa agar uncha odam birdaniga kelsa, u yerga sig'maydi. Borganda emas, kirsa. Hali Allohning alisini karomatini qarang. Pishma-pishda suv qanday oqsa, oq kiyim, qora kiyim shunday oqib keladi. Mana Qo'chqorni o'zingiz ham ko'rgansiz. Shunga hayron qoldim, boshqa narsani mayli endi buyog'i. Men hayron qoldim. Fransiya, Germaniya, Italiya, AQSh, mamlakat. To'ppa-to'g'ri. Allohimiz bitta bo'lganligi uchun hatto Koreyadan ham karislar 100 mingta karis bor ekan Koreyada. O'qidimda. Musulmonchilik solganda Xotinlaring bilan birga qo'yam aka. Hajga borar. Xotinlaring bilan birga qo'yam aka. Musulmonchilik qabul Qayerga? Bitta xonaga yotdilar. Umrada qo'yadi, hajda qo'ymaydi. Hajda qo'ymaydi. Biz endi erli xotin yotdi, masalan, umrada qo'yadi, hajda qo'ymaydi.